Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, kanalimiz подписчик lari. Bugun MTSdan bandan kelsangizlar, mashin bozoridan avval ko'na mashin bozoridan kirib kelasizlar. MTSdan 200 kvadrat metr hovli joyimiz sotib qo'yilgan ekan, do'stlar. Sizlarga shuni ichanlari bilan tanishtirib, обзор ini ko'rsatib o'tamiz, do'stlar. Bu uyimizni fasadini yine qo'ng'ishilar ishlab nois etib qo'yibdi. Ishora bir nois etib bersangiz, ajoyib joy bo'lib turadi. Eshikdan kiraverishimiz demir eshiklar qo'yilgan yana. Bu taraf зеленый zonasi. Kirganimizdan keyin ham xonadonimizga колодец ham kirgan yerda ining. Bu tarafda зеленый места lari. Bu yerda bir topchan qo'yib bersangizlar, nois etib tayyorgina joy, do'stlar. Ступенька etilingan. Eshiklarimiz обшивка etilingan, demir eshikdan qo'yilgan eshiklarimiz обшивка etilib tayyor turibdi. Kirganimizdan chap tarafimizda раковина miz turibdi, ining, do'stlar. Registrlar qo'yilgan, o'tirilgan hamma yeri, hamma yerimiz oq holimda turibdi, шпаклёвка da. Xohlasangiz свет berib, ramka berib, свет berasizlar, fon berasizlar, xohlasangiz обои qistirib qo'yaverasizlar. Ikkinchi этаж imiz ko'rib turganlaringizdek plita bilan bostirilgan, do'stlar. Pollarimiz taxta pol etilingan. Kirganimizdan shundan eshigimizdan shundan holimizni ko'rinishi shu ko'rinishda. 4,5 4,5. Chap tarafimizda zalimiz bu. MDFdan eshiklari zatilingan, mustahkam yaxshilatib. Zalimizga kirsak, zalimiz 4 6, do'stlar. Shunning ko'rinishida aynan. Hamma yer fon berilib, pollarimiz taxtadan pollari. Shunning ko'rinishida eng, do'stlar, uyimiz. Xonadonimiz. Zalimizdan chiqsak, do'stlar, zalimizdan chiqqandan keyin bu yerda кухня miz bu. Кухня mizga kirsak, do'stlar, кухня miz ham shu 4 6 кухня miz ham. Uluylan tushgan. Настольный котёл lar qo'yilgan, reduktorlar qo'yilib, hamma ish tayyor turibdi, do'stlar. Registrlar qo'yib o'tilgan, akvaplastik aynalar qo'yilgan beri. Кухня miz ham shunday keng mo'l ullu кухня. Кухня mizdan chiqqanimizdan keyin koridorimiz bor. Shunday bu tarafda, do'stlar, endi свет yo'q ekan. Санузел imizni. Shunday ko'rinishi yana санузел. Bu yerni kafelni qo'ymay qo'yibdi. Bu egasi olgan odam nechik deydi, dazattiradigan bo'lsa, shu deydi, dazattirib qo'yaveradi. Chiqqanimizdan keyin bu tarafda bog' tarafimiz ham shunday ko'rinishda, do'stlar. 4 metre 8 metr tushgan bog' tarafimiz ham mening зеленый zonalari bor tarafda. Bu tarafda yana летний tualet ham bor. Ajoyib. Birinchi этаж imizda holimiz, zalimiz bor. Ikkinchi этаж ga chiqaverishimiz taxtadan deb лестница lari izatilib tayyor turibdi. Chiqqanimizdan, do'stlar, xonadonimizni ikkinchi этаж ga chiqqanimizdan shunday ko'rinishda yana ikkinchi этаж ga. Chiqqandan o'ng tarafda лестница dan chiqqanimizdan o'ng tarafda bir xonasi bor. Bu xonamiz спальный. Спальный miz shu ko'rinishda yana. 4 3,5. Bundan chiqqanimizdan keyin bu yerimiz yana bir xona. Кухня ning usti. Bu yerimiz, по-моему, теплый pol etilingan o'xshaydi. Ikkinchi этаж imiz. Shunday oq ko'rinishda akvaplastik aynalar qo'yilgan. Shunday ko'rinishda pollar ham ishlashga turibdi. Pol etilmagan. Bu tarafimiz holi. Ya holni usti holi bir. Borimiz zalimiz. Patologlar ham oqlanib tayyor bo'lib turibdi. Bir shu poli bilan fon berib eshiklarni qo'yib bersangizlar tayyorgina joy. Borimizda balkonimiz, bu yerda balkonimiz bor. Balkon ekan bu yer. Balkonimiz shu bu yerimizning shunday ko'rinishda. Ikkinchi etaj ham plita bilan bostirilgan ekan bu joyimizda. Mustahkam deb bizatilgan ajoyib joy. Shu kamchiliklarni poli bilan eshiklari qo'yilib remontga kelib turibdi. Do'stlar, bu joyimizni pulini kelsak, pulini 660 million deb turibdi. Ozgina kelishiladigan yeri bor. Do'stlar, uy egasini nomerini qoldiramiz ekranlarda. Telefon etsangizlar o'zlari bilan so'zlashib kelishib olaverasizlar. Aziz do'stlar, like bilan podpiskani chiqarmanglar. Like podpiska etib borsangizlar, hovli joylarni, yaxshi hovli joylarni, kvartira kerakmi, kerak bo'lsa o'zingiz ko'rib olaverasizlar. Esa keyingi roliklarda ko'rishguncha qolamiz. Sog'lik, salomatlik hammaga, kuch-quvvat, tinchlik tilaymiz do'stlar. Keyingi roliklarda ko'rishguncha qolamiz.